siz chunki ular o'zi mehnatkash xalq, koreyslar, yaponlar. Polsha, Chexiyadagi o'zbekistonliklarchi? Migrantlarni bir ikkinchi tabaqali inson sifatida ko'rish Rossiyada juda keng tarqalgan. Ishlash uchun yo'lga otlanayotgan o'zbekistonliklarni qaysi davlatga borib ishlashlarini ko'proq maslahat berardingiz? Bu yerda ayniqsa oila bilan bo'lsa, bog'cha, maktab tekin, misol uchun universitetlar tekin, oilaviy hayot uchun ham, migrantlar uchun menimcha yaxshi ideal variant. Migrant so'zini ma'nosi nima? Kimlar migrant deyiladi? Xalqaro darajada, xalqaro huquq doirasida migrant so'zini bir universal darajada kelishilgan bir ma'nosi izohi yo'q. Lekin migrant so'zini xalqaro migratsiya tashkiloti tomonidan berilgan, agar izohiga qaraydigan bo'lsak, bu migrant degani o'z mamlakatini, o'z davlatini, yashay turgan joyini boshqa davlatga vaqtinchalik yoki doimiy yashash uchun har xil sabablar bilan tark etgan inson migrant deyiladi. Xorijda mehnat migranti bo'lgan shaxsni o'z vataniga qaytganda ham migrant deyish to'g'ri bo'ladimi? Yana xalqaro migratsiya huquqiga murojaat qiladigan bo'lsak, bunga alohida termin bor. Xalqaro migratsiya huquqida bu ingliz tilida return migrants deyiladi. Returnee deyiladi yoki o'sha return degani qaytganlar degani. Ular endi migrant deyilmaydi, lekin qaytib o'zini vatanida qaytadan jamiyatga integratsiya qilib turgan odamlarga nisbatan ishlatiladi. Ularni nima sobiq migrant deb aytish mumkin yoki o'z vataniga qaytgan migrant deb aytish mumkin. Lekin migrant so'zini shu qaytgan yoki integratsiya qilayotgan so'zlar bilan birgalikda ishlatish kerak bo'ladi bunda. Toza migrant so'zini ularga nisbatan qo'llash noto'g'ri menimcha. Vatanni ichida turganda? Vatanni ichida turib, chunki o'zini doimiy yashash joyida yana qaytib borib o'sha joyda yashayapti. U migrant hisoblanmaydi. Ko'pincha migrant bilan yonma-yon gastarbayter so'zi ham qo'llaniladi. Sinonim sifatida ishlatish qanchalik to'g'ri bu so'zni? Gastarbayter aslida 1950-80 yillarda o'rtasida Turkiyadan, Marokkodan, Arab davlatlaridan Yevropaga borib ishlaganlari nemis tilida o'sha gastarbayter so'zidan olingan, nima mehmon, ishchi degan mazmunni bildiradi. Bu so'z boshlanishida oddiy xuddi migrantaqa bir hech qanaqa bir kamsitishga ega bo'lmagan so'z bo'lgan. Lekin yillar davomida o'sha so'zning ma'nosi o'zgarib, hozirgi kunda gastarbayter deyish bu qanaqadir bir o'sha tahqirlovchi mazmunga ega bo'lgan. Buni o'sha dastlabki original mazmuni o'zgarib, hozirgi kunda ko'proq bu rasizm, kamsitish mazmunlarini bildiradi. Misol uchun mana Rossiyada gastarbayter deb ishlatilishi bu migrantlarga nisbatan nima kamsitish, diskriminatsiyani bir yaqqol misoli deb hisoblayman. Dunyo bo'yicha tarqalgan o'zbekistonliklarni hayotini o'rgangansiz, ular uchun huquqiy yo hayot tarzi jihatidan eng og'ir vaziyat qayerda, qaysi davlatda? Migrantlarni bir ikkinchi tabaqali inson sifatida ko'rish Rossiyada juda keng tarqalgan. Turkiyadagi o'zbek migrantlari bilan intervyu qilsam, ular Turkiyada ishlayotgan vaqtida kamsitish, huquq, ikkinchi darajali inson sifatida ko'rilish yo'qligini aytishdi Turkiyada. Keyin ko'proq musulmon mamlakati bo'lgani uchun ular diniy tomondan ham erkinliklari ko'pligini aytib o'tdi. Misol uchun ish paytida namoz o'qish shu masala haqida ham. Lekin ayni paytda Turkiya mehnat bozori haqida ham shikoyat qilishdi, aytishdiki, turklarda iymon bor, lekin insof yo'q. Ruslarda iymon yo'q, lekin insof bor deyishdi. Bu degani ish jarayonida Turkiyada musulmon davlati bo'lib bo'lgani bilan, lekin eksploatatsiya qilish, migrantlarni ish sohalari juda ham ko'p Turkiyada, juda ko'p sohalar ishlashadi. Ruslar unchalik turklardagi ezib qattiq ishlatmaydi deb aytishdi. Misol uchun ikki xil migratsiya rejimi Rossiya, Turkiya. Lekin ikki taraf, ikkovini ham bir-biriga nisbatan ustunliklari, plus minuslari bor. Polsha, Chexiyadagi o'zbekistonliklarchi? Menimcha ularda ish sharoitlari yaxshi bo'lsa kerak. Chunki baribir Yevropa ittifoqi ma'lum bir darajada baribir inson huquqlari hurmat qilinadi. To'g'ri, u yerda ham eksploatatsiya bo'lishi mumkin, lekin Rossiya, Turkiyaga agar qiyoslaydigan bo'lsak, Qozog'istonga qiyoslaydigan bo'lsak, migrantlarning yashash sharoitlari nisbatan yaxshi bu davlatlarda. Janubiy Koreyada ham ish sharoiti og'irligi aytiladi.
Chunki Osiyo davlati, Yaponiyada, Koreyada qarasiz, chunki ular o'zi mehnatkash xalq, koreyslar, yaponlar. O'zi ko'p mehnat qilgandan keyin albatta migrantdan o'zidan ikki barobar ko'p ishlashni talab qiladi. Shuni natijasida juda ham og'ir ish sharoiti nima paydo bo'ladi. Osiyo nima bo'lsa ham, u yerda baribir inson huquqlari nisbatan pastroq rivojlangan. Siz olim sifatida migratsiya sohasini chuqur o'rgangan mutaxassis sifatida ishlash uchun yo'lga otlanayotgan o'zbekistonliklarni qaysi davlatga borib ishlashlarini ko'proq maslahat berardingiz? Agar ingliz tilini bilsa, yaxshi ma'lumoti bo'lsa, maslahatim shu ko'proq shu Skandinaviya davlatlariga kelishni maslahat beraman. Sababi bu yerda mehnat huquqlari juda qattiq himoya qilinadi bu yerda. Sizni osonlikcha ishdan haydolmaydi. Shanba bozor kunlari dam olish huquqlaringiz bor. Keyin bu yerda kasaba uyushmalari, trade union dedi ingliz tilida, bular juda kuchli huquq. Ishchilarni huquqlarini hurmat qiladi. Keyin nisbatan Yevropani menimcha eng rasizm kamsitish kam bo'lgan qismi hozircha Skandinaviya bo'lib qoladi. Yevropani boshqa davlatlarda agar kuzatsangiz, millatchilik rosa kuchayib ketyapti. Mana Amerikada ham mana Tramp prezident bo'lgandan keyin vaziyatni ko'rib turibsiz. Agar ilojini qilsa, Skandinaviya davlatlariga kelib ishlashni maslahat beraman. Bu yerda ayniqsa oila bilan bo'lsa, bog'cha, maktab tekin, misol uchun universitetlar tekin, oilaviy hayot uchun ham, migrantlar uchun menimcha yaxshi ideal variant Skandinaviya.